Akbar amaki va Tursunoy xolaning turmush qurganiga 10 yil bo'ldi. Ular o'z baxtini sahobat uydan topishgan. Ularning muhabbati shu qadar kuchliki, hatto ularga bitta yotoq ham tarlik qilayotgani yo'q. Sahovat uydan mehr va baxtini topgan bu juftlik 10 yildan beri muassasada ahil kun kechirmoqda. Akbarjon ota bu muddat ichida ayoli bilan biror marta ham ziddiyatga bormaganini aytdi. Men aytdim, agar meni uylab qo'ymasa ketib qolaman dedim. Dedim, direktor bo'pti dedi. Yani baktım kaçı bu kız kep aldı. Sonra açtık. Kol verişip. Şimdi böyle bilinmez bana. Kançalı yaş görürüz. Tarp kubumaydı. Benim asma çıkmaydı senden geldi. Ben begim de. Kechikgan bu sevgi otaxon va onaxonni 50 yilga yoshartirgandek go'yo. Bularni har kuni bildirilgan sevgi izhoridan ham bilish qiyin emas. Hali sizni men albatta yaxshi ko'raman. Bundan beri ham xudoni sevaman, iyi sevaman. Bu palimga Xudo xolisa sevgim hech bahosiz aytib odoqi bo'lmaydi. Sevinchimni o'zimga sig'dira olmayman. Hurmat shunchalik bo'lar. Men choy ichib bilaman xolos. Bo'lmasa hamma suvosimlarimni paypalam kigizib qo'yadi. Bir qo'l uzasam sasini qo'l o'xshab turadi. Xotin shunchalik bo'ladi. Shu yoshda ham har ikkalasida rashk kuchli. Shu sababdan ham ular nafaqat xonada, tashqarida ham bir-biridan ayrilmaydi. Kuchli muhabbat ularni qayg'uli o'tmishini bugungi shodlikka almashgan. Ular juda bir-birlariga mehribon, ayniqsa Tursun opa, Akbar tog'amizga, Akbar tog'a Tursun opamizga shunaqa mehribonlar. Ularni hattoki statsionar sharoitda davolanishga jo'natmoqchi bo'lsak ham unashmaydi. Birga borishadi, birga kelishadi. Bir kun ham bir-birlaridan uzoqda turisha olmaydi. Andijon Sahovat keksa va nogironligi bo'lgan shaxslar internat uyi bu joydagi 100 nafarga yaqin o'ksik ko'ngillarni mehr bilan to'ldiradi. Chunki har biri oilasi va yaqinlaridan topmagan e'tiborni shu joydan topgan. Millatidan qat'iy nazar hammasiga birdek g'amxo'rlik qilinadi. Ishonasizmi, mana shu yerga kelsak, charchog'imiz, xordig'imiz chiqib ketadi. Ular bilan muloqot qilib, har bittasini o'ziga yarasha qadri, o'ziga yarasha hurmati bor. Ota-onamizdagi bo'lib qolgan insonlar bor. Ishlayotganimizdan shunday muassasa borligi Şularga xizmat qilayotganimizdan xursand bo'lamiz. Sizlarni bolalar bo'ldim-da mana endi men ham. Ha, albatta.